assalomu alaykum. Siz ham Target Education'da o'qib, 3 oy mobaynida AdSni qo'lga kiritish bilan bir barobar edi. Yurtimizning barcha nufuzli oliygohlarining biriga kirishni xohlaysizmi? Buning ustiga sizga mana bunday avtoulovlarning birining egasi bo'lish imkoniyati tug'ildi. O'z imkoniyatlaringni qo'ldan boy berma. Target seni o'z bag'riga chorlaydi. Ketoring. Ve azan? Ha? Kalan joydan bizi chiqanaqa mashina bermaysan, sen de munaqa deyapsan? Garay. Bu AdSni olgandan keyin. Yurtimizdagisi nafaqat chet elda ham manaman degan nufuzli oliygohga kiradimi? Ha? Bu yerdan yetuk kadr bo'lib kelgandan keyin qanday ishga kiradi? Zo'r ishga kiradi. Zo'r ishga kirgan odam qanday oylik oladi? Zo'r oylik oladi. Zo'r oylik olgan odam qanday mashina minadi? Zo'r mashina minadi. Matizing boshingdan qolsin, yurana Cobalt tovda olamiz. Bizda yana bir yangilik. Endi siz nafaqat Matiz avtomobil egasi bo'lishingiz mumkin. Balki IELTS'dan 7 ball yuqori to'plab, siz mana bunday Cobalt avtomobilning egasi bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Target Education. Ishonchli tanlov. To'g'ri. Xuddi parkovkani egasi deb baqirasiz. Bizda yana bir yangi mashinaga suyanman, mashina meniki. Bilamiz.